Qiyomatli do'stlar bunaqa bo'lmaydi. Mani do'stlarim qiyomatli, hommi? Sinab ko'r, bilamiz. Bolalar orqa mahalladagi bolalarni urib tashlashmoqchi. Turib bermasalaring bo'lmaydi. Tushunmadim, qani qayerda ko'rsat? Ikkinchi kelmagan bo'ldi. Bolalar shu uyda qurilish bo'lyapti, shunga hasharga yordam bera olasizlarmi, yo'qmi? Nima deganim? Конечно, yordam beraman. Manda kraskalar bor. San nima qilib turibsan? O'tir, tez tez uyingga boraylik. Bo'l, bo'l, bo'l. Ey, bo'l, ketolma, ketolma. Ketdi. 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 Bolalar shuncha narsada turib berdinglar, rahmat. Ana endi mana ro'za boshlandi. Taravihga ham 20 rakatga turib bera olasizlarmi? Ko'ryapsizlarmi? Bu dunyoni tashvishi uchun turadigan do'st emas, qiyomatda o'ylaydigan do'st. Yursen endi tezla. Eslamaydi dema, hali dam yodimda. Keling do'stim.